Assalomu alaykum barchaga. Aliyev bo'yicha, Aliyev holati bo'yicha juda ko'p muhokamalarga sabab bo'layotgan video bo'yicha izoh bermoqchiman. Juda ko'pchilik tanqid qilyapti, murabbiy noto'g'ri qildi deb, lekin bitta narsani bilishlaring kerakki, biz nima bo'lsa ham shu vatan sha'ni uchun, o'zbek xalqining or-nomusi, g'ururi uchun maydonga chiqamiz va jang hech qachon masalan bunaqa kuchli o'yinlar, kuchli raqiblarga qarshi o'yinlar yaxshi gaplar bilan bo'lmaydi. Futbolchilarni doimiy ravishda tartibga chaqirish kerak. Bu holat bo'yicha biz Aliyevga juda ko'p ogohlantirish berganmiz. O'zi umuman jamoada Nurbek Sarsimbayevning holatini misol keltirib juda ko'p futbolchilarga bu to'g'risida tushunchalar berganmiz. O'sha holatda menga alam qilgani, biz bir marta emas, 100 marta emas, 1000 martalab ogohlantirgan narsamizni yana maydonda jamoani qiyin holatga solib qo'yayotgani, bu narsa oldin bizni boshimizdan o'tgan, yana shu narsa